yeşiller. O zaman karasın bu surreyen sürleyen yiğitler o zaman hani ki yani bir ara etmiyim ben. O zaman surreyen murreyen ne madem varsa hani ki tekşiriyle avval. Köyle videolar bu arkamdası. Hiç kim kaç köy etken cahı yok. Bana şu keçik. Bana şu keçik ki gün hocalar, başkalar şikayet kılıştı. Ettim, kıyılanıştı. Lekin gün mehnet kıyanlarım var. Hakkını yemeyim ama. Ne madem sırayın değiller. Ben açı usta hamma dedim. Hamma üçün. Hamma degen söz üçün keçirim soradım. Mehnat qilganlar var, imonlilar var. Mana ikkita askarimiz, askarmi ular? Askar bo'ladi. Askar Milliy gvardiya. Milliy gvardiyadan shahidlarimiz var. Alloh nurlanishida qilsin. Bir kun oldingizni hech bola bo'lmadi, chiroyli ketdi. Hamma kelib qizni zo'r bo'ldi. Ko'rib turdilaringiz. Ya, aytinglar sizlar guvoh bo'lib turinglar dedim. Endi oxirigacha guvohlik qilib turinglar. Mondaqalarda qalamini qiradigan payt keldi-da endi. Yolg'on yashiq yozmasin. Jahl ustida aytdim, shu jahl bo'sh-bo'sh joyiga ketmadi. Men hali yotib olib, boshimni qashlab o'tirgan joyim yo'q. Mana misol deng, marta avtolarda qolib ketdim, boshqa qildim. O'ylab gapiringlar hamma gap. Uxlaganingiz ham yo'q-da. Uxlaganim ham yo'q-da. Sizlar uxlab turib gap qilyapsizlar. Ayib ya'ni. Alloh, Alloh. Xuddi sizlar tuzga qo'ygan tuzoqni hayotingizda qo'yadi, mutlaqo qo'yadi. Shu tuzoqqa tushasizlar, Allohning matematikasi bir kunmas bir kun keladi. Bugun o'tib, erta esdan chiqib, indinga rosa mazza qilib yashayman deganda, tuzoqni kattasiga sen tushasan o'zing. O'shaning uchun tuzoq qo'ymalaring menga. Men mayda xolis, men yolg'on gapirganim yo'q. Ha, shu achchiq ustida bir narsa deyorgan bo'lishi mumkin. Men haligi mening tilimga sog' bo'la olmaydigan odamman. Va, chiqib ketadi. Men pelimni yaxshi bilaman aytmasalaring ham. Lekin o'ylab qilinglar, qalamlaringni o'ylabroq yurg'izinglar. Qalam nimani bo'lsa palapartish yozilish uchun berilmagan. Qalamni kalla bilan yozinglar. Kalla yo'q bo'lsa qo'y qalam bo'lsin holiga. Tushunyapsizlarmi? Nima bo'lsa anaqa hamma degan so'zim uchun kechirim so'radim men. Chunki hamma birdek emas. Bizda san'atkorlar ham hamma Yulduz Usmonova emas, hamma Halima emas, hamma bilmayman Ozodbek emas. Tushunyapsizlarmi? Hammamiz biz ham bulayapsizlarmi? Bir narsa aytgan joyimiz yo'q. Jahl ustida o'shani ham yopib ketdik-ku. Shunaqalar ham bordi, haqiqatda aytdim. Sizlar ham to'g'ri tushunlar. Atrofga qaranglar. Bormi? Kim bor? Bu gap